bunaqa haqoratni men ulardan kutmagandim. Men to'g'ri yoshman, sizlarga aql o'rgatishga, lekin bu narsani Rizaxon, mana qarang, mavlonim mana shu yo'li. Bir-birligini nom bera, yurak to'xshaydi, ko'rmaysizmi sizni? Mana shu nomimni xotirjam yesam bo'ldi, voy ichidagi qora narsani ko'rmaysizmi? Bizning hamkorimiz sofsavdo.ru Ramazon oyiga sofsavdo.ru internet magazini bepul dostavka va aksiyalarni e'lon qiladi. Sochingiz to'kilyaptimi? Soqolingiz yaxshi chiqmayaptimi? Ozmoqchimisiz? Semirmoqchimisiz? Tanangizda turli xil oq dog'lar bormi? Gijjaga qarshi kurashmoqchimisiz? Bo'yingizni o'stirmoqchimisiz? Erkaklarda ko'plab uchrab turuvchi o'ralagik muammolar bormi? Biz bilan bog'laning. Mahsulotlarimizni Rossiyada va O'zbekistonda 1 soatda yetkazib beramiz. Avvalambor assalomu alaykum BKK TV'ning aziz obunachilari. Mana bugun Bek aka bilan birgalikda biz o'z ish faoliyatimizni boshladik. Kundan-kunga shu biznesdagi tarqalayotgan muzokarali muammolar, ya'ni Jahongir Otajonov va Abdulla Qurbonov o'rtasidagi bo'layotgan ziddiyat juda ham kuchayib bormoqda. Bugungina joylagan Luizaning Abdulla Qurbonovga aytgan gaplari va o'rinli tanqidlari Abdulla Qurbonovga yetib bordi va Abdulla Qurbonov ham Luizaga hozir otangga aql o'rgatasan degan bir udar atvet bilan gap qaytardi. Albatta bu videoni sizlarga birinchilardan bo'lib taqdim etamiz. Marhamat qilib ko'ringlar, o'z izohlaringiz bo'lsa kommentariyada qoldiringlar va shu ayni daqiqalarda sizlar bilan xayrlashib qolamiz. Bek aka TV'da bo'linglar, Bek aka bilan birgalikda barchasiga guvoh bo'lamiz azizlar albatta. Biz ko'chada shu blokni ishlab oldik chunki juda ham срочный bo'lganligi sababli. Agarda sizlar bizning kanalimizga kirib birinchi marotaba tomosha qilayotgan bo'lsalaringiz kanalimizga obuna bo'lishni, like tugmasini bosishni va albatta do'stlarga ulashishni esdan chiqarmanglar do'stlar. Xayr, sog' salomat bo'linglar. Sababi kechqurun, kecha kechqurun o'sha internet tarmoqlarida bo'layotgan dolzarb mavzuga, ya'ni Jahongir Otajonov va Abdulla Qurbonov o'rtasidagi mavzuga ahamiyat berdim va shaxsan o'zim xolisona fikrimni qoldirib o'tmoqchiman. Sababi Jahongir akani men to'y marosimlarida juda ham ko'p uchrataman. Va bir jihatlariga ahamiyat berganman. Har doim to'yxonaga kirib kelganlarida o'sha san'atkorlarni stoli deymizmi? San'atkorlarni stolidagi har bitta sozanda bo'ladimi? Boshlovchi bo'ladimi? San'atkor bo'ladimi? Har bitta inson bilan qo'li ko'ksida so'rashib, tabassum bilan kirib keladilar va qo'shiqlarini aytib bo'lgandan so'ng to'yxonadan chiqib ketayotganlarida ham har doim qo'llari ko'ksida xayrlashib chiqib ketadilar. Ma'lumki, Jahongir akani yaqindan tanigan insonlar bu jihatlarini bilishadi. Bu video orqali men kimdir yonini olish niyatim yo'q, shunchaki Jahongir akaga bo'lgan Abdulla akaning munosabati, ya'ni bo'lgan murojaatidan ozgina noroziman, haqoratlaridan noroziman. Jahongir akaning videosini tomosha qildim. Jahongir akaning videosiga to'xtaladigan bo'lsam, u yerda bir Abdulla akaga bo'lgan murojaatni yoki kimgadir tegisha qarata otilgan o'qni ko'rmadim. Shaxsan bu mening fikrim. U yerda shunchaki yosh chiqib kelayotgan jonli ijro etadigan yoshlarga murojaatni ko'rdim. Ya'ni sizlar jonli etmanglar, jonli etish uchun dars olish kerak, o'qish kerak degan murojaatni ko'rdim. Va keyin Abdulla akaning ham audio zapislarini va videolarini tomosha qildim va juda ham xafa bo'ldim. Agar Abdulla aka meni bu videolarimni ko'rsalar, men ularni juda ham hurmat qilaman, lekin bunaqa kamsitish, bunaqa haqoratni men ulardan kutmagandim. Men to'g'ri yoshman, sizlarga aql o'rgatishga, lekin bu narsa noto'g'ri. Sababi sizning haqingiz yo'q kimdir kamsitishga, kimdir qattan kelganini eslatib qo'yishga, kimdir ovozini eshakka yoyishga, kimdir kiyimini itga ham, itimga ham kiygizmasdim deyishga sizning hech qanaqa haqingiz yo'q. O'sha audiolaringizda, hattoki videolaringizda bismilloh deb boshlayapsiz-u, lekin oxirga kelib so'kingan joylaringizni ham eshitdim. Bu degani gapingiz qilayotgan ishingizga to'g'ri kelmaydi degani. Akajon sizga yarashmaydi. Birov kamsitish bandasiga emas, hech qaysi bandasiga emas birovni kamsitish. Umuman O'zbekiston fuqarosi O'zbekistonni xohlagan burchagida yashashga haqli. Xohlagan burchagida biznes qilishga haqli. Xohlagan burchagida pul topishga haqli. Toshkentga kelib chiqirib ketibsan deb siz Jahongir akaga pul chiqirib qo'yibdi Toshkentni puli deb siz. So'm birligi butun viloyatda ishlatiladi. Toshkentda bor pul, Xorazmda ham bor, Andijonda ham bor, Buxoroda ham bor.
Menimcha bu gapingizdan ko'pchilik norozi bo'lishi ham mumkin. Men ham noroziman. Noto'g'ri gapirgansiz. O'zi Xorazmga keladigan bo'lsak, Xorazm haqida men juda ham ko'p iliq taassurotlarim bor. Sababi tarixiy joy Xorazm bu. Bizani tariximiz, bizani ota-bobolarimiz o'tgan joy. Va Xorazmga yana bir bora to'xtaladigan bo'lsam, men juda ham ko'p tadbirlarga borganman. Xorazmga to'ylarga ko'p boraman. Har doim Xorazm xalqini mehmondo'stligiga qo'l qo'yib kelganman. Sababi mana qaysi bir insonning uyiga bormang, stolini shunaqangi to'ldirib tashlaydiki, hattoki telefon qo'yishga joy topolmaysiz. Shunchalik mehmondo'stligidan. Va o'ylaymanki, Xorazm xalqi Abdulla aka, sizga mehmon kutishni o'rgatishadi. Qanaqa mehmon kutish o'rgatishadi? Va haqoratlabsiz Jahongir akani. Unaqa debsiz, bunaqa debsiz. Juda ham xafa bo'lib ketdim haqoratlaganingizdan va aynan sizdan bunaqa narsani kutmagandim. Xo'p, siz Qur'on o'qirsiz, kimdir Qur'on o'qimas. Bu mashmashaga o'zi umuman dinni aralashtirishingiz noto'g'ri deb o'ylayman. Sababi Qur'on o'qisangiz, siz o'zingiz uchun o'qiysiz. Odam o'zi uchun o'qiydi, Qur'on o'qiydimi, qanaqadir amal qiladimi o'zi uchun. O'zini oxirati uchun, o'zini ayblarini yuvilishi uchun qiladi. Va kabani aralashtiribsiz, kabadagilar ham etishdi deb. Men bu holatda ozgina kulgili holat tuyuldi, sababi kabadagilarga nima yomonlik qildilar Jahongir aka deb. Xo'p, siz kabaga borgan ekansiz, u yerda nima odamlar siz ushavali, voy Jahongir aka nomeringizni tashlab keting, Abdulla aka nomeringizni tashlab keting, Jahongir aka video chiqarsa, biz sizga aytamiz, gaplashib qo'yasiz, urushib qo'yasiz deyishganmi shunda? Tushunmadim. Balkim u yerdagilar kabadagilar sizga Jahongir haqoratlagan, san kiygan kiyim itimga ham kiygizmasdim, eshikda ovozing bor, degin debami? Bu narsa noto'g'ri. Alhamdulillah, kimdir kamsitish bandasiga emas. Hech kim kamsitish bandasiga emas. Va bu video murojaatim orqali juda ham xafaligimni bu mavzuda xafaligimni aytib o'tmoqchiman. Bu qilgan murojaatingiz juda ham noto'g'ri. Birovni kamsitish sizga emas. Hech qaysi bir insonga emas, bandasiga emas kamsitish. Undan ko'ra biz san'atkorlar, ya'ni aktrisa bo'lsa aktrisani qo'llab-quvvatlash kerak. San'atkorlar o'zi bitta qozonda qaynaydi. Kimdir ustidan loy ag'darishga hech kim haqli emas. Va Jahongir akani kiyib keladigan kiyimlariga to'xtaladigan bo'lsak, shuncha san'atkorlar bor, chiroyli kiyinib foyda olmayotgan san'atkorlar bor. U inson Alloh rizqini beribdiki, u inson xalq nazarida yuribdi. Alloh rizqini beribdiki, shu oddiy kiyimi bilan ham xalqqa nazarida yuribdi. Balkim sizga sizningcha oddiy kiyimlari siz kiygan bejirim libosdan qimmatdir. Biz bilmaymiz-ku, to'g'rimi? Shuning uchun menimcha noto'g'ri. Va audio zapislaringizni eshitdim. Boshida bismillah deb boshlagansiz, lekin oxirida so'kingan joylaringizni ham eshitdim. Bu noto'g'ri. Menimcha Jahongir aka sizga bu yerda umuman tegmaganga tegish bo'lib qolgan bu yerda. Shaxsan mening fikrim. Har bittamiz insonmiz. Hech kim yulduz bo'lib tug'ilmagan. Men ham yulduz bo'lib tug'ilmagan, aktrisa bo'lib tug'ilmaganman. Endi o'zim yulduz deyishim noto'g'ri, sababi men yoshman hali. Men ham aktrisa bo'lib tug'ilmaganman. Siz ham Abdulla Qurbonov bo'lib tug'ilmagansiz, yoki Jahongir Otajonov ham yulduz bo'lib tug'ilmagan. Hamma o'zining rizqini, Alloh rizqi berdimi, hamma o'zining rizqini topib yuribdi. Xoh u o'g'ri bo'ladimi, xoh u viloyatdan bo'ladimi, xoh u qotil bo'ladimi, har bittamiz insonmiz avvalambor. Insonligimizni yo'qotmaylik. Bunaqa janjallar sizga to'g'ri kelmaydi, Abdulla aka. Men to'g'risi, mana ochiqcha gapim, sizni ko'p uchratganman, ko'rsatuvlarda ham ko'rishganmiz. Sizdan bu narsani kutmagandim, birovni kamsitishi, tegmaganga tegishi. Nima qilasiz tegmaganga tegib, birovni kamsitib? Shunaqa bir murojaatni qoldiribman. Kimdir meni qoralashi mumkin. Menga
umuman qizig'i yo'q, kimdir qoralasam, shaxsan o'zim fikrimni aytib o'tmoqchiman, sababi menga juda ham qattiq ta'sir qildi. Birovi o'tmishini, kiyinishini gapirish bandasiga emas. Va kamsitish ham bandasiga emas. Xo'p, siz Qur'on o'qigan ekansiz. Qur'onda shunaqa joyi yozilgan, bilmaysizmi? Odamlarni kamsitish, odamlardan kamchilik topish, odamlarni haqorat qilish, diliga azor berish gunohligini. Da, men yevropeyskiy qizman. Men ham qattadir tan olaman, qattadir ochiq kiyinardirman. Kimdir meni yomon ko'rar, lekin men hech qachon bunaqa mashmashalarga dinni aralashtirmayman. Dinni umuman aralashtirmayman, birovga yomon ham gapirmayman, birovni haqorat ham qilmayman asossiz. Bu noto'g'ri. Hammangizga Ramazon oyi muborak bo'lsin. Va bu video murojaatni shu yerda qoldiraman. Kimdir o'ziga nimadir bu videodan ola oladi deb o'ylayman. Sog'-salomat bo'linglar. شیطان و رجیم بسم الله الرحمن الرحیم والله خیر بارمان والله رقم دل هرمز گیردگی یادکن مالده ما هنو بلکون این دیگلیم بون این دی گپر میی بیزم گپرش که مزبور برسیم هرمزش کشلا بارو برسیده و تاله یقنله و کشلا بیچاره بچه Iqtisodiyu, nimaga bo'lyapti, mana qanaqa bo'ldi. Bir gap bor edi, men eshitganman. Parvoz qanchalik yuksak bo'lsa, ular shunchalik dahshatlidir. Men kimgadir yomon gapirdim, kimnidir xafa qildim, kimnidir ko'ngillar qildim. Bugun Laylatul Qadr. Bugun qadr topadigan kun emas. Bugun birovni birov xafa qiladigan kun emas. Boshimizga bir kun tushadi. Bizga faqatgina nima ketadi bizga? Bizga nima ketadi? Zamzammi? Bu ham ketadi. Kiyimlar, bular ham hammasi ketadi. Chamadon. Biz hammamiz shu ikkinchi shaharda bo'lamiz. Har bir-birimiz g'iybat qilamiz. Bir-birimizga yomon gapirmasdan. Iltimos, singlarim, ukalarim, Jahongir aka. Xo'p, Mirzaxon, siz meni yaxshi bilardingiz, shakil. Bu hamma yaxshi gapdi. Iltimos, bo'ldi, mana to'xta tindi chiqdiman. Ramazon, Laylatul Qadr, sizlarimiz kechirilsin. Xonamga kirib olib gapiraman. Ko'chada emasman. To'rtta sherigim bor. Hammasi Makkaga ketishgan gapiga mani yuragim siqilib ketdi hozir shu paytda. Bu narsa keldi yana Mirzaxon. Mirzaxon mana qarang, mavlonim mana shu mana bir-bir degan nom mana yurakka o'xshaydi, ko'ryapsizmi sizni? Mana shu nomimni xotirjam yesam bo'ldi, voy ichidagi qora narsani ko'ryapsizmi? Bu hammaning ichida bo'ladi, bu yurakdek o'xshaydi, ko'rdingizmi yurakka o'xshaydi, singlim. Yuragini siqmang siz. Biz hammamiz ham ketamiz, qachon ketamiz, qachon o'lamiz? Siz okalaringizni o'rgating, uyingizdagilarga o'rgating, menga qatl o'rgatmang. Iltimos. Bo'ldi, tamom, bu tema tugadi mana. Mana rizqimizni yilik halollab yilik bo'ldi, xolos, xolos, xolos. Men hozir non to'g'rab qishlarga berdim shu bugun. Nega? Nega deylar? Tun dunyoda uchib yuraylik, hamma yo'lni kezib yuraylik. Bir-birimizni hurmat qilaylik. Nima bo'lganda ham, nima qo'yganda ham Men shu video qilib chiqargim keldi. Nega? Bo'ldi, charchadim. Menga bo'ldi, boshqa hech nima kerak emas. Jahongir, men sizni bukan butun Xorazmliklardan, men Xorazmliklardan bilasiz, otajon. Otajon Xudoy shukurov borlar, bilasiz. Undan tashqari bilasiz, Bulbul xonandalar bor. Bulbullar chiqishgan, Tomirjon ota Niyozov, Olmaxon opa Qayitova. Aziza Niyazmetova va yana boshqa ulug' san'atkorlar chiqqan, Dilshodlar bor, yoshlar, Og'abek ekan bor, Ortiq ekani oilalari bor bitta, voy Ulug'bek ekan bor, boshqa bor. Bo'ldi, hech kimni shaxsiyati tilmayapti bitta, faqat
بربرمز استمزدن کل میلیک خلاص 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 السلام علیکم و رحمت الله و برکاته اما بعد